Bugun biz Tojikistondagi eng katta loyihalarimizdan biri 82 mol haqida gaplashamiz. Bu loyihamiz Tojikistonning poytaxti Dushanbe shahrida joylashgan bo'lib, umumiy maydoni 60 ming metr kvadratdan oshiq va umumiy foydali maydoni 36 ming metr kvadratni tashkil qiladi. Bu loyihada investorlar bizani loyihalashtirish etapida jalb qilishgan eng avvalidan boshlab, va biz bu loyihaga juda ham ko'p o'zgartirishlar, yaxshi tarafga bo'lgan o'zgartirishlarni kirita olganmiz. Ulardan bittasi umumiy maydoni 60 ming metr kvadrat bo'lsa ham bor yo'g'i 30 ming metr kvadrat foydali maydon olishgan, biz qo'shilishimizdan oldin. Loyihani qayta ko'rib chiqqanimizdan keyin bu loyihadan 36 ming metr kvadrat foydali maydon va juda ham yaxshi binoni ichidagi sirkulyatsiyaga erisha olganmiz. Ikkinchi qo'shgan katta hissamiz bu turli xil yechimlar natijasida biz sotuv chekini o'rtacha 1,5 baravardan 2 baravargacha oshirib berdik. Bu loyihaga uchinchi qo'shgan eng katta hissalarimizdan biri Tojikistondagi birinchi kompakt gipermarket uchun joy loyihalashtirib ketdik. To'rtinchi qo'shgan hissamiz esa Tojikistondagi eng katta yopiq bolalar maydonchasi 2,5 ming kvadratdan oshiq bo'lgan maydonni loyihaga qo'shib ketdik. Va beshinchi eng katta qo'shgan hissalarimizdan biri bu avtoturargohni qayta loyihalashtirish. Avvalida bu loyiha uchun juda ham kichkina avtoturargoh ajratilgan edi. Uni qayta ko'rib chiqish natijasida loyihaga kerakli bo'lgan avtoturargohlar soni aniqlandi va unga mos ravishda loyiha qaytadan moslashtirildi. Bu loyiha haqida yana ham batafsil ma'lumotlarni bilmoqchi bo'lsangiz, bizani kuzatishda davom eting va albatta keyingi videolarda biz birma-bir batafsil buni yoritib beramiz.